Assalomu alaykum. Hurmatli YouTube tomoshabinlari, akalar, ukalar, o'yinlovchilar. Mana bugun Qashqadaryoga ortib boryapmiz. Mingta mana bloklarimiz. Bu tomondan 23 minglik bloklar ortilyapti hozir. Bu tomondagi bloklarimiz 24 minglik bloklar. Kecha emas, oldin kuni Navoiyga jo'natilgan edi. Bu Qashqadaryoga. Yana erta emas, indinga Urgutga ortish kerak. Navoiyga mingta jo'natgan edik. Mana bugun Qashqadaryoga mingta. Urgutga ham 1200 ta jo'natish kerak. Urgutlik akamizda gattak zakasi orqaga cho'zilib turgan edi. Bugun kelib betonim tayyor degan edi. Aprelda oxirigacha chiqarib bersangiz bo'ldi degan edi, lekin betonni oldinroq tayyor bo'lganidan shuning uchun erta emas indin jo'natamiz. Endi hisob-kitobda bo'lyapti. Navoiylik akamizga 3000 ta jo'natish kerak edi, 1000 ta jo'natganmiz. Endi gattakina yana blok jo'natishimiz Navoiyga orqaroqqa qolib turadi. O'zi aprelda oxirigacha so'roq olgan edik. Hozir bu yerdan bo'ldi. Mana bu yerda 3000 talar blok bor edi. 2500 tami 3000 tami blok bo'lishi kerak. Mana bloklar. Bu tomondagi bloklar 23, bu yerdagilar 24. Farqi sementida. Ikkala farqlar 23 minglik bilan 24 minglik sementda. Zakaz bermoqchi bo'lsangiz oldinroq zakaz berasiz, shunga qarab chiqarib beramiz. Mana hozir Qashqadaryoga ketadi. Keyin Urgutlik akamiz, Navoiylik akamiz. Navoiylik akamiz bilan telefonlashib sharoitni tushuntiramiz. Navoiylik akamizga ham aprelda oxirigacha olgan edik. Urgutlik akamizga noma'lum bo'lib turganligi uchun orqaga surilgan edi. Navoiyga jo'natayotgan edik. Endi shu arada Urgutga jo'natamiz. Qashqadaryolik akalarimiz ham zakaz buyurgan edi. Bu kishilarda endi olib ketyapti. Endi xudo xolasa chiqarib beramiz. Hammaga iloji boricha vaqtida ulgurishga harakat qilamiz. Shu biznesga qiziqqanlarga meshalka, drabelka, qolip, qum elak hamma narsani yasab ishga tushirib beramiz. Endi nasibsa ertaga Urgutga meshalka jo'natishimiz kerak. Drabelkamizni hozir tayyorlayapmiz. Motoriga texnika chiqqani uchun ishimiz gattak orqaga surildi. Hojiakbar aka ko'rayotgan bo'lsangiz like bosib qo'ying aka. Uzrli. Gattakkina kech qoldi. Meshalkamiz. Mana bu bola bizda eski ishchilardan. Mazbahlar ham kuchayib ketdi mana. Sen ham $500 ga barga tushiraman. E'tiborlaringiz uchun rahmat, aka-ukalar. Zakaz bermoqchi bo'lsangiz oldingiz zakaz bering.